İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus aytilmay izhor, aldadim akkor, takror va takror, sarson namus qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, nomussizlarga, yolg'on namus tashlab ketilgan, qadri to'kilgan Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Nega unday bo'lyapti? Hech bu muammodan chiqib keta olmayapman. Nega unaqa qilyapsiz? Meni yarim yo'lda tashlab ketyapsiz. Men seni tashlab ketmayman, sana. Shunchaki majbur bo'lyapman. Keyin bu vaqtinchalik xolos. Tushuntirdim-ku senga. Tushunmayman. Hech narsani tushunmayman. Siz Gulnora bilan ajrashdim dedingiz. Senga uylanaman dediniz. Nega endi u bilan yana yashashingiz kerak? Yashamayman. Bu shunchaki kelishuv xolos. Farzandim tug'ilguncha unga qarab turaman. Farzandingiz? Sizniki ekanligini aniq bilmaysiz. Bu bola meniki. Benka javobini ko'rdim, o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Tushunyapsanmi? Alisher aka, adashyapsiz. Denkani soxtalashtirish Muammo emas, tushunyapsizmi? Men buni bilaman. Nima, seningcha meni bunga aqlim yetmayaptimi? Keyin bu ularga nima kerak? Menga Gulnora emas, Lola olib keldi deyapman senga. Axir uning dugonasi-ku. Menga qara. Sanam iltimos sendan vaziyatni og'irlashtirma. Shunchaki ozgina sabr qilamiz. Sen ham, men ham. Gulnoraning farzandi tug'ilishi bilan hammasi o'z o'rniga qaytadi. To'yimiz bo'ladi. Men senga nima va'da qilgan bo'lsam, o'sha va'damni bajaraman. Faqat sabr qil. Alisher aka, iltimos. Yolvorib so'rayman. Tashlab ketmang. Meni sizdan boshqa hech kimim yo'q. Onam o'ldilar. Yolg'iz qoldirib ketmoqchimisiz? Men bunga chidolmayman. O'zingiz o'ylang, qanday chidayman? Sana. Meni boshqa ilojim yo'q. İltimos Alisher aka, yolvorib so'rayman, tashlab ketmang. Sizdan boshqa hech kimim yo'q meni. Onam ham o'lib ketdilar. Yolg'iz tashlab ketmang. Men bunga chida olmayman. Bunchalar ko'p ayriliqqa yuragim bardosh bermaydi. Meni kechir. Boshqa ilojim yo'q. Yana nimani kutganding Alisher? Nimani kutganding? Shunday bo'lishi aniq edi-ku. Endi esa peshanangda borini ko'rasan. Sen qayerga? Nima sen meni kuzatib yurmoqchimisan? Esing joydami? Seni kuzatib olibman. Meni sen bilan nima ishim bor? Unda qayerga ketyapsan? Erim oldiga, tushundingmi? Menga hadib savol beraverma. Senga javob berishga majbur emasman. Qo'ysang-chi. Alisher akam seni ko'raman deb o'lib turgani yo'q. O'zi shundoq ham ichkarida kayfiyatsiz o'tirgandirlar. Battar kayfiyatlarini tushirma. Menga qara go'zal. Sen menga aql o'rgatgandan ko'ra o'zing uchun qayg'ursang bo'lardi. Menga nima qipti? Dada jonimiz bu muammolarni hammasiga sen aybdorsan deb o'ylayaptilar.
Şunu bilasanmi? Nimaga men aybdor bo'larkanmi? Axir senga aytdim-ku, bexosiyatsan deb. Dadajon senchalik to'g'miya bo'lmasa kerak? Kelinni qadami yoqmadi deb qaror chiqaradigan. Unaqa emas, lekin bunga sen aybdorsan. Sen ana Farhod bilan aloqa qilib turishingni, Farhod bilan yashab yurganingda esa Alisher akam bilan aloqa qilib yurganingni. Xullas umuman olib aytganda yengiltak ayol ekanligingni biladi-da. Nima deb aljirayapsan o'zi? Qanaqa Farhod? Qanaqa aloqa? Men Farhodni hali umuman ko'rganim ham yo'q. Balki bo'lishi mumkin. Lekin dadajonim bunaqa deb o'ylamayaptilar. Seni esing joydami? Buni hammasi seni ishiga? Endi umuman ahamiyati yo'q. Alo. Ha. Ha, shunaqa. Og'aynimga tuhmat qilishgan ekan. Yaxshi yurist tanishingiz bormi? Shuni hal qilaylik. Ha, hammasini o'rganib chiqdim. Uchrashsak sizga hammasini tushuntirib beraman. Ha. Bo'pti, gaplashamiz. Kechirasiz. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. İsmimiz Binafşa. Ha, Binafşa mı? Miyani şehrin dostu mu? İsmim Doniyor. Düşünmedim. Siz beni hayırdan tanıyorsunuz. Bunusunu koyabilirim. Nima, sizge suratımını korsatıştı mı? Şuna kadar diseyim boledi. Miye karayım, Miyani şehrini yaşlı giden bilemem. Onu kanakı insanlığını cüde yakışı bilemem. Unga tuhmat qildingiz, shantaj qilyapsiz. Yoki boshqa narsa deb talashmoqchi emasman. Lekin siz shuni biling. Siz noto'g'ri qilyapsiz. Alisher juda iymonli bola. Qoyil, gap yo'q sizga. Siz bilan talashmoqchi emasman. Haqorat qilmoqchi emasman dedingiz-ku. Lekin chiroyli gap bilan hamma aytmayman degan gaplaringizni aytdingiz. To'g'rimi? Yo'q, singlim. Siz meni noto'g'ri tushundingiz. Yo'q, to'g'ri tushundim. Qisqasi meni avray olmaysiz. Yaxshi. Unda sizga bir og'iz gapim bor. Bittagina taklif. Xo'p, quloqim sizda. Qancha so'raysiz? Nima? Qancha pul kerak deyapman. Og'zingizga siqqanini ayting. Hozir mana shu yerni o'zida hal qilib qo'lingizga beraman. Undan keyin siz da'voingizni qaytarib olasiz. Uzr, kelisha olmadik. Xo'p, endi nima bo'ladi? Endi ishlamasdan indamay o'tiraveramizmi? Ko'rmaysizmi, akam yo'qlar-ku. Axir Alisherni dardi bilan yuribdilar. Men sizlarga boshidan aytgandim. Bu bola muammosi juda ham ko'p degandim. Mana, hozirdan ishga xalal berishni boshladi. Nima qibdi o'zi? Xabaringiz yo'qmi? Xabarim bor. Bir qizni zo'rlamoqchi bo'pti. Nima? Shunaqa. Telbami bu odam? Nima shunchalik pastkash odam bilan ishlayapmizmi biz? Hada. Men bekorga sizlarga uni yo'qotaylik demadim. Uf, yaramas. Ko'rinishidan tuppa tuzuk odamga o'xshardi. Ko'rinishidan hech kimni bilib bo'lmaydi kimligini. Yaxshi. Siz akangizga ayting. Uni bu yerdan yo'qotsin. Aytyapman, lekin foydasi bo'lmayapti. Ular hatto meni eshitishni ham xohlamayaptilar. Unda yana shu holatda ishlashni davom ettiraverar ekanmizda. Na iloj. Yo'q, bunga toqat qilib bo'lmaydi. Men bunaqa pastkash bilan bitta havoda nafas olishni ham istamayman. Bolam, qiynalmayapsanmi? Yo'q, hammasi joyida. Qamoqxona emas-ku. Bu yer qamoqxonadan batar desa ham bo'ladi. O'tgan ham, qaytgan ham bir tepib o'tadi. Yo'q, unaqa emas-da. Menga yaxshi qarashyapti. Qolaversa bu yerda siz taniydiganlar ko'p ekan. Yaxshi. Dada,
İş kılıpsız hem benden şüphelenmeyapsız mı? Yok balıcağına. Yok ben umuman düşünmeyapman. Yedi okulab düşünge kırmaydı ki ayıbını beni boynumda koyuşmakçı buluş yaptı. Bunday bulmaydı. Havatır alma. Cihangir'im hareket kıl yaptı. Lekin biz hem karab durmayız. Nımak mokçısı dedi. Senem ne oldu ki Baraman? Senem ne oldu ki? Nımak ya dedi. Siz ublan nımanı geplaş mokçısız. Nımanı bulardı. Davasını kaytarıp alışını sorayım ben. Dede can, onun hakkımı iltim olsun. Onun oldu ki başı ziyeyi bor muysunuz? Kime etsin ki başı geldi? Şunu çeke bir yaplaşıp görmen. Dede can, koysa işçi. Şunu çeke yaplaşganız bilen o komiydi. Uzun umuman demek seyizem komiydi o. Koyun şu üçün yalınmayın ki iltim olsun dede can. Keyin gurur izi tokşi arzı mıydı? Eğer razı bulsa ki? Eğer razı bulsa... Arz edin mi soruşum ki? Yo dede, keremez. Onu aldı ki bormayın buldu. Men anık bilemen onun faydası yok. Yaxşı. Sen ne mi desen şu? Fakat sen sıkılma. Hem nasıl yaxşı baladı balam? İşte ben. Alo, ki kayırdasız? Mahkemede. Haliye muş yerde misiniz? Nega qaytmayapsiz? Hali ishim bitmadi. Nima u ishni deb endi o'zimizni ishlab qolib ketadimi? Qolmaydi, xavotir olma. Tez orada hammasini hal qilamiz. Qo'ying aka shu og'ayingizni. U yerda o'tirgandan foyda bormi? Unaqa ishlar bir kunda bitmaydi. Undan ko'ra keling, o'zimizni ishlarni hal qilaylik. Yo'q, bu ishni ertaga qoldirib turinglar. Men bugun Alisherning ishi bilan qattiq shug'ullanmasam bo'lmaydi. Qo'ying shu pastkash o'rtog'ingizni aka iltimos. Şunu işten boşatın. Bir kızını namusuna tecavüz kılmak için yaptık o. Meryem, bugün ben seni ne dedim? Lekin aki... Ben seni ne dedim diye yapma, Meryem. Aralaşma dediniz. Neye aralaşı yapsan onu da? Neye aralaşı yapsan? Neye ben bilen dostumun ortası geçişi yapsan? Neye umuman uzayına aklın yetmeydiken... Bilmagan narsanga aralashyapsan, Maryam. Nima Farhod senga shunaqa dedimi? Gap Farhodda emas. Menga qarasingmi? Meni vaqtimni ham, asabimni ham bekorga ketkazyapsan. Undan ko'ra o'zingni ishing bilan shug'ullan. Menga qara. Agar yana bir marta shunaqa qilsang, o'sha Farhodni o'zini ishdan bo'shatib yuboraman, tushundingmi? Unga ham yetkazib qo'y shu gapimni. Ozod aka, telefoningizni berib turing. Yo'q. Iltimos, juda ham zarur edi. Nega? Yana xumoring tutyaptimi? Yo, oyimga telefon qilmoqchi edim. Nima deysan oyimga? Bilmadim, shunchaki xola-xola so'ramoqchi edim. Negadir ularni juda ham sog'indim. Berasizmi? Ma. Oyjon, assalomu alaykum. Ahvolingiz yaxshimi oyjon? Yaxshimisiz? Dadam yaxshimilar? Nimaga? Nima bo'ldi? İltimos sizdan, unaq qilmang. Nima bo'ldi? Nimaga odamni xavotirga qo'yapsiz? Ahvolingiz yaxshimi? Nima? Qanaqasiga? Nimaga qamaladilar? Tushunmayapman sizni. Tushuntiribroq gapirsangizchi? Xudoyim. Ha? Nima bo'ldi? Akamni qamab qo'yishibdi. Nega? Nimaga qamashadi? Bilmadim. Ahvolingiz yaxshimi? Qiynalmayapsizmi? Yo'q, hammasi yaxshi. Xavotir olma.
Alda yapsız. Kamuxona boladı, yo tinch boladımı? Yo tinch, o'zin tinch yursang bo'ldi. Senga hech kim hech narsa demaydi. Juda siqilib yuribsiz. Nega? Ko'rinishingiz ham bir ahvol. Men bilmadim, qanaqa bo'lishi mumkin boshqa. Buni qo'y. O'zingdan gapir, nima gap? Uydagilar yaxshimi, hamma yaxshimi? Yaxshi. Juda ham yaxshi. Sizga yangiligim bor. Nima? Men Alisherni qamatdim. Qanaqa? Nima qanaqasiga ishongim kelmayapti. Ishonavering. Endi hammasi yaxshi bo'ladi. Sizni chiqarib boramiz. Nima qanaqa qutqarib olasan? Uni qamalishiga men nima aloqam bor? Hademay uydagilar keladi. Davoyingni ol deb. Oldimga yalinib keladi. Ha, yo'q, lekin sen davoyingni qaytara olmagan, xo'p? Nega? O'ziga. Axir, siz chiqsangiz bo'ldi emasmi? Men baribir chiqishim aniq emas, chunki sud qaror chiqarib bo'lgan. Men jazoimni o'tayveraman allaqachon. Shuning uchun sen qaytara olmaysan, tushundingmi? Alisher o'zining jazosini olishi kerak. Meni u bilan ishim yo'q. Menga siz keraksiz, G'olib aka. Buni hammasini siz uchun qildim. Bilaman, bilaman sanam. Lekin sanam aytganimni qil, xo'p? Nima bo'lgan taqdirda ham Alisherdan davoyini qaytara olmayman. U qamalish kerak. Alisher ozodlikka chiqish kerak emas. U bu yoqqa keladi, xo'p? Nima gap? Yangilik yo'qmi? Deyarli yo'q. Hali tergov davom etyapti. Shu kelinichi. Shunaqa yomon ko'rardim. Endi esa yaxshi ko'rib qoldim. Uddi biron ekan-a? Qarang. Sen yaxshi ko'ryapsan, lekin qolgan odamlarni hammasi yomon ko'ryapti uni. Nega? Hamma birin-ketin uni oldiga Alisherni qo'yib yubor degan iltimos bilan kela boshlashdi. Voy. Lekin nima uchi? U nima deyapti? Hammani haydab solyaptimi ishqilib? Hada. Uni xayoli hozir bitta joyda. G'olibni qutqarishdi. Juda yaxshida. Juda ham yaxshi bo'pti. Buni yo'li bormikan? Qiyin masalada bo'yliyman. Yana ham bilmadim. To'xtamasligimiz kerak, yashinaka. Harakatni davom ettirishimiz kerak. Sanam ayol boshi bilan shuncha narsani qildi. Biz ham bir mundo harakat qilsak, sal g'olib uchun bundan ham yaxshiroq ishlar qilishimiz mumkin. A bo'ldi deyindi. Namuncha vijdoningiz qiynaladi? Qiynaladi-da. Chunki noto'g'ri ishlar bo'lyapti. Hech qanaqa noto'g'ri ish bo'layotgani yo'q. To'ppa to'g'ri ish bo'lyapti. Indamasa, o'sha odamlarga qo'shilib olib sanamni ham ko'ndirasiz? Bilmadim. Yashin aka, siz meni qo'rqityapsiz. Undan ko'ra sanamga tirgak bo'lib turing. Tag'in hamma yalinib kelaverib, uni davosini qaytarib olishga ko'ndirib qo'ymasin yana. Ha, deb bitta savolni beraverasizlarmi? Joningizga tegmadimi? Yo'q. Senga yana boshqa savollarim ham bor. Mayli, bera qoling. Har qanday savolingizga javob berishga tayyorman. Yaxshi. Siz Alisherni uyimga kelishidan xabarim yo'q deb aytibsiz. Ha, shunday. Sanamchi? Sanam kelishi kerakmidi? Ha, kelishlari kerak edi. Lekin sanam uni siz qo'ng'iroq qilib chaqirganingizni aytayapti. Ha, chaqirdim. Qachon chaqirdingiz? Alisher kelgandan keyinmi yoki undan oldinmi? Alisher kelgandan keyin qo'ng'iroq qildim. Alisher kelganidan keyin qo'ng'iroq qilganingizda unga gapirmagansiz. Sanamni aytish bo'yicha albatta. Xo'p, nima bo'lsa ham. Alisherga kelganlardan keyin qo'ng'iroq qilganman-ku. Shu ovozni eshitib kelganlar. Yaxshi. Alisherga sanam qo'ng'iroq qilib, uchrashib, gaplashib olaylik deb aytgan ekan. Bundan xabaringiz bormi? Yo'q, xabarim yo'q. Xabaringiz yo'q ekan. Sanam uni aynan sizni uyingizga chaqirganidan xabaringiz bormi? Yo'q, men bilmadim. Sanam sizni ogohlantirmasdan Alisherni sizni uyingizga chaqirishi shubhali emasmi? Nega siz bundan ajablanmayapsiz? Nimadan ajablanishim kerak? Chaqirgan bo'lsa chaqirgandirdi. Gaplashib olmoqchi bo'lib. Sizni uyingizda gaplashib oladimi ular? Yana bir savol. Alisher kelganida eshigingiz ochiq turgan ekan. Eshigingiz doim shunaqa ochiq turadimi? Yo'q. Shu safar ochiq qolgan ekan. Qoyil. Hamma tasodiflar Alisher o'zidan o'zi kelib,
sizga tashlanganligiga to'g'ri kelyapti, shundaymi? Shunaqa. Afsuski, mening hisob-kitobim bo'yicha unaqa emas. Bu uyushtirilgan narsa. Nima, siz menga tuhmat qilyapsizmi? Yo'q, men sizga tuhmat qilmayapman. Alisherni Sanam chaqirtirgan. Men Sanamdan shubha qilyapman. Demak, Sanam va Alisher kelishib, sizni nomusingizga tajovuz qilishmoqchi bo'lishgan. Shundaymi? Gapirmaysizmi? Nahotki bu narsa sizga shubhali tuyulmayotgan bo'lsa. Men bilmadim. Meni hech narsadan xabarim yo'q. Bilganim shuki, uyimga begona erkak kelib, menga tajovuz qildi. Qonuniy chora ko'rishingizni istayman. Yaxshi. Qonuniy chora ko'ramiz albatta. Siz savollarimga javob bering. Yo'q, men charchadim. Bugun boshqa gapirmayman, ertaga gaplashamiz. Xotiningizni tezroq olsangiz oling. Jonga tegib ketdi. Uyimgacha kelib oldi mana oxiri. Nima? Go'zal sizlarningga boryaptimi? Ha-da. Kecha tunda biznikida qoldi. Tushunmadim, qanday qilib? Shunday qilib. U bezbet ayoldan hamma narsani kutsa bo'ladi. Maslahatim, uni tezroq o'zingizga og'dirib oling. Nimaga unaqa deysan? Chunki men Alisher akamni qanday u yerdan chiqarib olishini bilaman. Shoshma. Sen nimaga uni chiqarishga shoshilyapsan? Bu nima deganingiz? Bu yaxshi emas. Buni yaxshilab reja qilib, o'ylab ko'rishimiz kerak. Qanday chiqarmoqchimiz? Buna ahamiyati yo'q. Men Alisher akamni chiqarib olishim kerak. Shundoq ham qiynalib ketdilar ichkarida. Siz tezroq xotiningizni avrab oling. Vaqt juda ham kam. Tushunmadim. Vaqtimmi yo vaqtimizmi? Sizni vaqtingiz albatta. Adashyapsan. Agar senga Alisher kerak bo'lsa, uni go'zal bilan ajrashishni istasang, uni hali ozodlikka chiqishiga yo'l qo'ymay turasan. Nega? Nimaga bo'lardi? O'zingcha hozir Alisher chiqsa, hammasi tamom bo'ladi deb o'ylaysanmi? U chiqsa, yana go'zal bilan yashashda davom etadi. Ularni men qutqaraman. Bularni hammasiga go'zal aybdorligini hammaga tushuntiraman. Qo'ysang-chi, Gulnora. Nima deb tushuntirasan? Qanaqasiga go'zal aybdor bo'ladi? O'ylab gapirsang-chi. Shu rejim bilan Alisherni o'zingniki qilib olmoqchimisan? Gulnora, bu yerdagi hatto o'zing ham ishonmaysan. Sen Alisherni chiqarishga umuman shoshilma. Chunki hozir u bilan go'zalni ayirib turadigan yagona narsa bu qamoqxona bo'lyapti. Keling, kelavering. Uyimiz ham huvillab qopti-ku. Endi huvillamaydi. Dilshod aka, unaqa qilmasangiz-chi? Ashuncha gapni kimga gapirdim? Men nima qildim? Endi birozgina shu yerda yashab turaylik. Hozir bilasizmi, Gulnorani yonida bo'lmasam ham bo'lmaydi-da. Xo'p, mana ko'chib kelding-ku. Yana nima qilay? Yana nima xohlaysan? Hech narsa, faqat norozi bo'lmang bo'ldi. Bo'pti, norozi emasman. Men seni to'g'ri tushundim. Qayerda yashashimizni nima ahamiyati bor? Asosiysi birgamiz. Voy, rahmat tushunganingiz uchun ham xursand bo'ldim. Baraka toping. Ha, tinchlikmi? Qayerga qarayapsiz? Ha. Hech narsa. Shu uyini ta'mirlash kerakmi-kin deb o'ylab qoldim. Voy, yo'q, ta'mirlashga hojat yo'q. Hamma joyi joyida qo'yimizni. Mayli. Ha, bo'pti. Bo'lmasa men Gulnoraning oldiga chiqib xabar olib chiqay. Siz ungacha joylashib turing.
Kelganimdan keyin yana qolgan ishlarni qilamiz. Xo'pmi? Xo'p. Xo'p. Yusuf aka, nima gap? Yangilik bormi? Hozircha yo'q. Ekspertiza javobini kutyapmiz. Hali chiqmadi. Shunda hammasi ekspertiza javobi bilan hal bo'ladimi? Deyarli shunaqa. Lekin to'xtaganimiz yo'q. Tergov hali davom etmoqda. Aka, men Sanam bilan gaplashishim kerak. Nimaga? Yo'q, u bilan men gaplashmasam bo'lmaydi. Nimaga unaq qilyapti, men uni so'rab bilishim kerak. Balkim arizasini qaytarib olishga ham qo'ndirarman. Bunisiga ko'zim yetmaydi. Nega? Agar uni arizasini qaytarib olish shunchalik oson bo'lganda, ustingizdan shikoyat qilib, sizni bu yergacha tiqtirib qo'ymagan bo'lardi. Uni fikricha, siz qamalishingiz kerak. Gap tamom. Men buni juda yaxshi bilaman. Aka, lekin gaplashib ko'rishim kerak. Bu hozir menga ochiqdan-ochiq tuhmat. Keyin u qiz bilan ham gaplashim kerak. Binafsha bilanmi? Ha, o'sha bilan. Menimcha buni ham iloji yo'q. Nimaga? Mumkin emasmi? Mumkin. Lekin ular siz bilan gaplashishni istamasa kerak. Aka, siz bir harakat qilib ko'ring. Balkim rozi bo'lishar. Yaxshi, gaplashib ko'raman. Ha, qurib ketganlar. Voy. Tuzumisiz? Yaxshi, yaxshi. Dadasi, mashinaga chiqa qolaylik. Bir pas piyoda yurmasam, mazam qochib qoladiganga o'xshaydi. Ha, aytgancha, kelin qani qoldimi? Ha, qoldi. Onasi olib qoldi. Uyga olib ketsa kerakdi, bilmasam. Yaxshi qipsan. Men ham o'zi shuni aytmoqchi bo'lib turdim. Bechora qiz ezilib ketdi. Shuni aytgin. Gullorachi Gullora maza qilib yuribdimi? Shu Gullorani gapiravermang. Bilasiz, men uni kelinim deb tan olmayman. Tan olasanmi, yo'qmi, u seni kelining. Men esa go'zalni tan olmayman, tushundingmi? Voy, dadasi, bu gap qayerdan chiqdi? Qanaqasiga tan olmaysiz? Au, o'g'lingizni xotini-ku. Shunaqasiga tan olmayman dedimmi, tan olmayman. Sanam uyga borib kelamizmi? Nega hozirmi? Ha, u bilan gaplashimiz kerak-da axir. Yo'q, unaqasi ketmaydi. Siz gaplashmaysiz. Nega endi men gaplashmas ekanman? Erkak kishi bo'lib unga yalinib yurasizmi? Men o'zim gaplashaman. Voy, qo'ysang-chi, xotin hozir shularni o'ylaydigan paytmi? Uni nima qilib bo'lsa ham arizasini qaytarib olib, o'g'limizni qutqarish harakatini qilishimiz kerak. Bilaman, dadasi, lekin unga farqi yo'q hozir. Arizasini qaytarib olish kerak bo'lsa, qaytarib olardi. Agar unday niyati bo'lmasa, 100 kishi bo'lsak ham farqi yo'q, foydasi yo'q. Shuning uchun siz erkak kishi bo'lib uni oldiga borib yurmang. O'zim gaplashaman. Uni menga qo'yib bering. Xo'p, deying dadasi. Ha, bo'pti, gaplash. Lekin nima bo'lsa ham uni ko'ndirishga harakat qil. Nimaga so'rasa beraman degan. Xo'p, tushundim dadasi. Yuring. Yuring. Dada uydami deysiz? Hilola? Assalomu alaykum, yaxshimisiz dadajon? Va alaykum assalom. Ha, qizim. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Tinchmi? Oilang, ering tinchmi? Ha, hammasi yaxshi, rahmat dadajon. Ha, qizim, nimaga kelding? Tinchlikmi? Voy dada, sizni ko'rish uchun biron bir sabab bo'lish kerakmi? Yo'q, sabab shart emas. Ko'z tegmasin, kayfiyating yaxshi. Ha, yomon emas. Ha, kuyov kelmadimi? Yo'q, kuyoviz ishga ketganlar. Ishga kirdimi? Nima ish qilyapti? Shu bir ikkita biznes boshlayman deb reja qilib yurgandilar. Menga surpriz qilaman deb ko'rsatganlari ham yo'q hali. Shunaqami? Juda yaxshida. Umridan baraka topsin. Kuyovim yomon yigit emas. Ha, doim ko'ynimga qaraydilar. O'zingizda nima gap dada? Alisher akaning sudi nima bo'lyapti?
Hal süt bugünü yok. Tergov ketyapti. Ha, u ham tez orada hal bo'lib qolsa kerak. Ha, hal bo'lsin. Bechora sinam shuncha qiynalgani yetar. Uni baxtli bo'lishga to'laqonli haqqi bor. Shunaqa, qizim, shunaqa. Sendan-ku ko'nglim to'q. Endi shu go'zalan bir yo'li bo'lganda edi. Ko'nglim joyiga tushgan bo'lardi. Seni ham baxtingga ko'z tegmasin. Hozir oying bo'lganda edi. Buni ko'rib xursand bo'lardi. Afsus. Oyi, men qolsam bo'lardi. Qolib nima qilasan, a? Uyga borib nima qilaman baribir? Uyga borib uxlaysan, damingni olasan. Istaganingni qilasan. Qo'ysiz-chi, oyi. Bekorga siqilib o'tiraman. Shu yerda o'tirganim yaxshi emasmi undan ko'ra? Yo'q. Bu yerda o'tirganingdan umuman naf yo'q. Yana Farhodga o'xshagan kelib qolsa, bekorga asabiylashasan. Undan ko'ra uyga borasan, gap tamom. Oyi, juda vijdonim qiynalib ketyapti. Alisher akamni yolg'iz tashlab ketamanmi? Yosh balaga o'xshama. Uni hech qanaqasiga yolg'iz tashlab ketganing yo'q. Nima endi qamalgan bo'lsa oldiga kirib, muddatingizni birga o'taymiz demoqchimisan? Ha? Bari burda. O'zi bekor meni olib qoldingiz. Qaynanamni uylariga borishim kerak edi. Kecha borganing yetadi. Dadang xavotir olyaptilar. Ana kundoshi bilan urushib qolmasin deb men bilan janjallashyaptilar dadang. Voy, urushganimiz yo'q, oyi. Urushmagan bo'lsang yaxshi. Qani, yur. Uyga boraylik, qolganini keyin gaplashamiz, yur. Oyi. Yur. Xo'sh, qalay bo'ldi tergov? Rasvo, meni qiynab qo'yishdi. Nega? Nima deyishyapti? Bo'lgan voqeaga to'g'ri kelmaydigan narsalar bilan burchakka siqib qo'ydan u odam. Yaramas, u odam o'zi Alisher tomonida. Nima qilib bo'lsa ham ozodlikka chiqarishga harakat qilyapti. Tushunyapsanmi? Shunaqa o'xshaydi. Lekin siz bilan ko'p narsani gaplashib olmagan ekanmiz. Bunaqa savollar meni qiynab qo'yapti. Binafsha, sen uni savollariga qo'rqmasdan javob ber. Chiqqaningdan keyin ikkalamiz gaplashib olishimizga to'g'ri keladi, xolos. Nima bo'lgan taqdirda ham umuman bo'sh kelma. Tushunyapsanmi meni? Tushunyapman. Bu narsa tuzoq ekanligini sezdirib qo'yma demoqchisiz. Ha, xuddi shunday. Nima ekan demasin tanoma. Senga do'q bo'lsa qiladi, qamataman deb qo'rqitishi ham mumkin. Lekin sen o'zingni gapingdan qaytma. Qo'rqma. Bunga sababing ham bor. Sen behush yotganding. Nima bo'lganini bilmaysan-ku. Ha, ularga shunaqa deb turvasam bo'lar ekan. Menimcha hammasi o'xshaydi. O'zi nima qilmoqchisiz? Rostdan Alisherni qamatib yubormoqchimisiz? Yoki boshqa narsani mo'ljallayapsizmi? Men Alisher bilan umuman ishim yo'q. Men shunchaki qolpakani qutqarib olmoqchiman. Qanday qilib? Mana bugundan boshlab ko'rasan. Hammasi birin-ketin oldimga kelib yalina boshlaydi. Alisherga tegma, uni qutqarib ol deb. Aytgancha, seni ham oldinga kelishadi. Ko'ngil bo'shlik qilib o'tirmagin yana. Yig'lash kerak bo'lsa yig'la. Meni nomusimni tortib oldi degin. Xavotir olmang. Hech qachon g'olibakaga pand bermayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Sizni qidirib yurgandim o'zi. O'tiring, gaplashib olaylik. Vaqtingiz bormi? Ha. Qani o'tiring. Nimaga? İşte biron-bir muammo chiqdimi? Yo'q, ish emas. Men sizdan Alisher haqida so'ramoqchi edim. Alisher haqida? Ha. Uni hozir qamalib qolganidan xabaringiz bo'lsa kerak. Ay, işte. Bu tuhmatligi aniq va ravshan. Bu ko'rinib turibdi. Lekin bu ishni uyushtirganlarni tushunmayapman. Endi
Doniyor Bek, bekordan bekorga qamashmagandir. Menimcha Alisher aybdor. Alisher aybdormi, aybdor emasmi, buni bilmadim-u. Lekin siz buni juda qattiq xohlayotganingiz ko'rinib turibdi. Yo'q, men shunchaki fikrimni aytayman. Siz buni yaxshi bilasiz menimcha. Oxirgi paytlarda unga nimalar bo'lgan, oilasida qanaqa holat bo'lgan, hammasini yaxshi bilasiz, shundaymi? Shuning uchun sizdan so'rayapman. Menga nimalar bo'lgan, oilasi haqida gapirib bering. Menimcha siz u bilan ancha yaqinsiz. Qanday qilib oilasi haqida bilmasligingiz mumkin? Men oilasi haqida bilmayman demayapman. Bilaman. Lekin ular bilan biror marta ko'rishib gaplashmaganman. Bundan tashqari Alisher bilan anchadan beri uchrashmay qo'yganmiz. Qisqasi, oxirgi paytlarda hayotidan meni hech qanaqa xabarim yo'q. Gulnora, qizim. Voy, oyjon. Qizim, yaxshimisan? Boyadan beri chaqiraman, eshitmaysizlarmi? Shu ish qilayotgandim-da. O'zing yaxshimisan? Nima bo'xvol? O'tiring. Voy, rangingda rang yo'q. Ha, shunchaki. Nima, uyda hech kim yo'qmi, Gulnora? Hech kim yo'q, hamma ketgan. Qayoqqa ketishdi? Mahkamaga. Tushunmadim, mahkamada nima qilishadi? Oyjon, Alisher akamni qamab qo'yishdi. Voy, bu hazilmi? Nimaga Alisherni qamashadi? Nima bo'ldi o'zi? Hazillashmayapman, borini aytayapman. Qachon bo'ldi bu ish? 2 kun bo'ldi. Shu ish bo'lganiga 2 kun bo'pti-yu, bir og'iz aytib qo'ymabsan-a menga? Bilmasam. Siz ham bezovta qilmay, kayfiyatingizni tushirmay dedim-da, oyi. Qanaqa bezovta qilish haqida gapiryapsan, Gulnora? Qo'ysang-chi. Kuyovim qamalsin-u, men bilmasdan bemalol yursam. Shunaqasi ham bo'lar ekanmi? Shuni vaqtliroq aytsang, ko'rgani, gaplashgani kelardim. Nima bo'ldi o'zi, qani gapirchi? Nima uchun qamaldi? Endi bu ham telefonni ko'tarmayapti. Endi u ham Alisher tomonga qo'shilib oldi. Uni chiqarish uchun endi nima qilsa qiladi? Alo. Men Farhodman, yaxshimisiz? Ha, tanidim, yaxshimisiz? Men aytgan ishim nima bo'ldi? Hech narsa, hali go'zal kelmadi-ku. Siz menga tez orada keladi degandingiz. Yo nima? Kelmadimi? Yo'q, hali kelmadi, endi kelsa kerak. Tushunarli. Endi hali berib bormasa kerak-a? Nega? Eri bilan biroz muammo chiqqan. Nimaga? Hozircha sizni oldingizga borish xayoliga ham kelgani yo'q. Mayli, qachon kelgan taqdirda ham sizning gaplaringiz esimda turibdi. Yaxshi. Mayli, xo'p. Xayr. Marhamat. Voy, assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Kelinglar, kiringlar. Keling, oyijon, o'tiring. Oyijon, yaxshi keldingizmi? Oyijon, choydan iching. Nima qilyapsizlar? Ko'rmayapsanmi? Salomlashyapman. Yaxshimisan? Yaxshi emasman. Seni ko'rgunimcha yaxshi edim. Qo'ysang shunaqa gaplarni. Hech bo'lmasa dadam yonida urushmaylik. Sen aytyapsanmi shu gaplarni? Ha, men aytyapman.
Menga qara, bu yerda rol o'ynamagin. Qo'y sen-chi, bo'ldi qil, janjal qilmaylik. Oyjon, choy sovib qolgan-u, ko'k choy damlab kelaman. O bu yerda nima qilyapti dada? Nima qiladi? Bizni ko'rgani kepti qizim. Voy o'lmasam. Shuncha ish bo'lib ketdimi hali? Ha, oyi. Alisher akamga tuhmat qilishyapti. Eyo, beyo, begunoh odamni ham qamoqqa tiqib qo'yishurar ekan-ma? Men ham hayron bo'ldim. Akam qarashmadilarmi? Shuncha tanishlari bor-ku. Voy. Harakat qilyaptilar, lekin hali natija bo'lmadi, oyi. Ozodlikka chiqishlarini intiqlik bilan kutyapmiz. Nega shuncha gap bo'ladi-yu, menga aytmaysan, yaramas qiz, a? Oyi, aytyapman-u, sizni tinchingizni buzmay dedim. Shundoq ham o'zi doim meni deb xavotir olasiz. Bo'lmagan gaplarni gapirma. Menga aytmasang, kimga aytasan? Bir o'zing siqilib yuravermaysan-ku. Bo'ldi, endi bunaqa bo'lmaydi. Biz o'zimizning uyimizga ko'chib keldik. Endi doim shu yerda bo'lamiz. Biron birga bo'ladigan bo'lsa, darrov yonimga chiqqin. Rostam. Rostam ko'chib keldingizmi, oy? Juda ham yaxshi qipsiz. Bo'pti, sen bilan gaplashib o'tirish yaxshi-yu, lekin uyimga ham chiqishim kerak. Bo'pti, bora qoling. Dilshod akang ham kutib o'tiribdilar. Ha, borasiz-da, oy. Hali narsalarimni joylashtirishga ulgurganim yo'q. Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, quda? Yaxshi. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Aka, nima tinchlikmi? Mendan xafamisiz? Nima, sizdan xursand bo'lsammi? Men nima qildim? Siz nima hazillashyapsizmi? Yo nima qilganingizni bilmayapsizmi? Tavba, sizga necha marta aytdilar? Ana Dilshodga yaqinlashma deb. Siz esa shartli yerga tegib oldingiz. Tag'in xafamisiz deb ustimizdan kulishingizni qarang. Ona bo'la bezbetlar. Shu ahvolga yetib keldingmi? Alisher. Alisher, shu kunlar ham bordimdi boshingda. Aslida go'zal haq. O'sha vaqtni o'zida yo'q dadamga hammasini aytsam bo'larkan. Unda hozir mana shuncha muammo bo'lmagan bo'lardi. Gulnor haqida dadamga o'sha paytda aytishim kerak edi. Shayton isidan, nafs ovchisidan qocholmay qolgan jayron. Qadri to'kilgan bugun kechilgan iymon mu nomus, arzon mu nomus, sarson mu nomus, nomus sizlarga yolg'on mu nomus, tashlab ketilgan qadri to'kilgan.